Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Mr. Shohoki. Videoga xush kelibsizlar deb qolaman. Videoni ko'rishdan oldin kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, videoga like bosib, kommentar yozib qo'yish esdan chiqmasin. Xullas, bugungi videomiz albatta Potif pak ochamiz. Bugun payshanba, bugun yangi epiklar chiqqan. Lekin biz epiklarga open pak qilmaymiz, chunki yaxshi, meni shaxsiy fikrim, yaxshi epiklar chiqmagan. Shuning uchun open pak qilmaymiz. Bizda hozir imkoniyat bor. Kahin ili Xabi Alonso pakidan 5 ta pak ochamiz, xudo xolasa 5 ta urinishimiz bor. 200 coins bor. Bu 200 coins hozir ochmayman, chunki yangi yilga bizga yangi epik beradi. Messining yana bir bor big time kartasi chiqadi va yonida Johan Cruyff, Eric Cantona va Roberto Carlos boshqa epik time shop time'lar chiqadi. Xudo xolasa o'shanga sekin-sekin yig'ib, donat qilib, xudo xolasa shunga ochamiz nasib qilsa agar shu pakka chiqsa, Messining pakka. Mana bu yerda pak bor. Bu Arsenal pak. Agar qiziqadiganlar bo'lsa olsin, Arsenal muxlislari bo'lsa. Bu yoqqa eski. Kakutdan keldi. Mana bugungi epik mashi bo'ldi. Bizda mashina hal to'g'rilash kerak shuni. To'g'rilamayman-da. Mana bizda hozir Potif pakka free bor. Buni hozir mana bu yerda 5 ta imkoniyat bor. Mana bu pakdan da xolasa 4 ta bitta ochib, bittadan bosamiz. Mana hozir 8 ta ochganman, lekin 8 tadan itam tushmagan. Hech kim tushmagan. Albatta biz bugun birinchi bo'lib Potif pak ochamiz. Mana bu yerda menga keraklisi albatta Jude Bellingham, lekin menda Jude Bellingham Chempionlar Ligasi Potif kartasi bor. Bu ham video uchun tushib qolsa yomon emas. Creative playmaker, attacking playmaker shunaqa. Mana saskilar yomon emas, yaxshi. Yana Florian Wirtz albatta asosiy qahramonlardan biri. Mana driblingi bor, low pass bor, acceleration bor, speed bor, tezligi bor. Normal o'yinchi. Yana yangi chiqqan Joan Garcia Barcelona pakidan. Barcelona o'yinchisi, attacking goalkeeper. 91 reflex, 85, 87, 89. Normal statistika albatta. Manga mana shu uchtadan bittasi kerak. Ko'ramiz qani kim tushadi. Bismillahirrohmanirrohim ochamiz. Ketdi mana. Kim tushadi? Va kim bu? AMF Juventusdan Francesco Conceição tushdi do'stlar. Bunga men to'xtalmagandim. Aylanmayapmiz, omadga bog'liq. Endi mana buni ochamiz, xudo xolis qarang. Buni hozir ochamiz. 2 minut. Kiramiz pakka. Bundoq qilib kartaga kiramiz. Oila rating. Shuni to'g'rilashim kerak deb pozitsiya. To'g'rilanmadi, bosib qo'ydim-da. Mayli, bismillahirrohmanirrohim. Bitta ochamiz birinchi. Yo'q, ketmaga 4 ochamiz yog'iga. Birinchisi albatta hech kim yo'q. Highlights karta. Pablo Fornals Betisdan tushdi. Yomon emas. Ketdi yo'q 3 ta olsangiz ketmaga. Bismillahirrohmanirrohim. Bitta epik tushsin. Yo'q, hech kim yo'q. 3 ta odam tushdi, bot odam tushdi. Yan bir bola Italiyaning o'yinchilar tushdi. Nima ham deymiz, mayli. Mana shu 200 coins hozir Potifga ochish nechasida, u kerak emas Potifga ochib. Men paketdan tushmaydi. Hozir men ochib ko'ramiz. Agar Bellingham yoki Wirtz tushsa, bitta to'sataman. 100 coins qoladi xataba. Ketdi mana. Ochdim Potifga. Va kim? Va Team Rangers. Umuman kerak emas o'yinchi. Tiani Rangers to'g'ri. Tiani farqi yo'q kim aytsa. Mana yana 100 coins ketadi. Ketdi, yana kim tushadi? Wirtz yoki Joan Garcia yoki Bellingham. Bu kim bu? Va nihoyat biz kutgan o'yinchi Florian Wirtz do'stlar. Oh my gosh. Buni hozir albatta Potif kartamga, Potif sostavimga qo'yib o'ynatib ko'ramiz. Kiramiz.
Mana hozir Putif sostavga kiramiz. Mana menga bo'layotgan juda bo'lingan kartasi bor menda. Chempionlar Ligasi Putif Hall Player 146 ta o'yin o'tkazgan. 29 ta gol urgan va 41 ta assist bergan. Mana 30-oktyabr kuni chiqqan. Bak. Yomon emas. Shuning uchun menga Bellingham tushmasa ham bo'lardi. Mana Putif sostavim bor. Albatta bunga hozir paklarni qo'yamiz. Filtr yo'q. Ular singin mana. Conceição birinchi qo'yamiz. Francesco Conceição albatta bu mana buni o'rniga. 99 bo'lar ekan. Yomon emas Conceição. Va Florian Wirtz do'stlar, Wirtz. Himoyachi kerak. Va bizga mana bu Brisbane bo'lar ekan. Yaxshi karta Brisbane. Va Tijani Rangers. Bu yerdan MFga emas. Hujumchi bormi? Hujumchi bor ikkitalar. Shuning uchun Kai Havertz Nunes. Kerak Nunes chiqarib turamiz. Va bu ham 100 bo'lar ekan. Bu ham 100 bo'lar ekan do'stlar. Hozir buni bitta qo'yib o'ynatib ko'ramiz. Buni bu yoqqa qo'yamiz. Florian Wirtz. Bunga RVFga cho'kan RVFdan o'tamiz birinchi mayli. Va MFga qo'ysak bo'ladi. Va Francesco Conceição. Yana kimni oldik? Boshqa hech kim olmadik. Mana shu 3tasini oldik va mana 3ta tushdi. 3tasini olib bitta ko'ramiz statistikasini. Bu box to box yaxshi karta. Box to box statistikalar yomon emas. Mana lof paslari bor, driblingi bor. Agressiya ozgina bor. Kicking power bor 91, speed 87 tezligi. Stamina 92. Buni skillari. Double touch bor ekan. First time shot, one touch pass. Yana outside curl, freaking speed. U yaxshi statistikalari. Yomon emas, zo'r o'yinchi. Ili Francesco Conceição. Bu nima? Creative playmaker. Ball control bor, dribbling bor, 95 dribbling, possession 95, finishing 80. Mayli bo'ladi MFga. Speed tezligi 91 va acceleration 93 va balans 96. Bu juda zo'r karta. Buni booster texnikaga ega. Bunda ham double touch bor ekan. One touch pass, outside curl, yana boshqa skillari bor. Bundan double touch bor ekan. Zo'r Putif karta. Va nihoyat biz kutgan asosiy yulduzimiz Florian Wirtz. Bu albatta creative playmaker. 92 ball control, dribbling 93, possession 95, love pass 90. Yana nima ko'ramiz? Speed 90 ga ozgina yetmabdi. Nima bo'ladi? Acceleration 93, kicking power 85, balance 91. Bundacha. Bunda ham double touch bor ekan. One touch pass yomon emas, zo'r karta. Buni hozir bitta o'ynatib ko'ramiz. Bitta hozir onlayn o'yinda etsak, onlayn o'yinda yo'q-da. Mana bitta divizionda o'ynab ko'ramiz. Divizionda hozir rank tushib ketadi-da. Ikkinchi diviziondaman. Rating 1745. Uni tushirgim kelmayapti. Shuning uchun Perspektiv o'ynasam ekan. Eventsga kirilichi mayli. Buni topilib qolar. Albatta do'stlar, bugungi texdan keyin mana bu o'yinchi tekinga beriladi. Albatta buni o'ynab olamiz. Visionary Pass, DMF ismi koreycha yozilgan ekan. Koreycha tushunadiganlar ismini yozib qoldiringlar. Men tushunmayman, shuning uchun kerak emas bu o'yinchi menga. 10 GP ham berar ekan qo'shib, bizga kerak emas. Keyin mana shu paketni o'ynab ko'ramiz. Mana shuni o'ynab ko'ramiz. Hozir bunda Putif tashlab qolaylik-da buni. Bizga nafas kerak emas. Putif tashlab qolamiz hozir buni. Nima qilib bo'lmas ekan? Keraklar mayli, ketsa bitta ketibdi. Ketsa bitta ikkinchi ochko ketibdi. Divizion o'ynab ko'ramiz. Hech narsa qilmaydi. Mana ketdi.
Hozir bu so'zlab mana hammasi joyida. Bundoq qilamiz buni. Ketdi mana.